Uyingiz uchun kir yuvish mashinasini tanlashda qiynalayotgan bo'lsangiz, bu video aynan siz uchun. Volmerdan barchaga birdek qulaylik beruvchi 10 kilogrammli VLT5 SL10 modelidagi kir yuvish mashinasini sizga eng ideal tanlov deya tavsiya etamiz. Chunki o'z xususiyatlari bilan sizni hayratlantirmay qoldirmaydi. Xo'sh, uni afzalligi nimada? Bu kir yuvish mashinasi 16 xil yuvish programmasiga ega bo'lib, istalgan turdagi matolarni tozalash uchun mo'ljallangan. DD inverter motori bilan juda past ovozda ishlashi tufayli sizga noqulaylik tug'dirmaydi. Elektr samaradorligi A3+ sinfiga mansub. Par bilan yuvish funksiyasi esa kiyimlaringizni nafaqat tozalaydi, balki bakteriyalardan ham butkul xalos etadi. Bolalardan himoya qilish uchun bloklash tizimi orqali yosh oilalar uchun ham eng yaxshi tanlov bo'lib, xavfsiz hisoblanadi. Ham sensorli, ham mexanik boshqaruv panelining mavjudligi bilan ajralib turadi. Baraban turi Diamond Drum, maksimal siqilish tezligi esa daqiqasiga 1200 aylanaga teng. Kir qo'shish va alohida dog'lari bilan ishlash funksiyalari sizga kir yuvish jarayonida qulaylik yaratadi hamda kiyimlaringizni yangidek qilib beradi. O'ziga xos bo'lgan без складок funksiyasi bilan kiyim matolarini g'ijimlanib ketishdan saqlagan holda avaylab yuvadi. Bir so'z bilan aytganda, bu texnika ishingizni yanada oson, vaqtingizni yanada ko'proq tejab, kiyimlaringizni esa yangiligini saqlagan holda sizni yanada xursand qilishi aniq. Sifat va zamonaviylikni qadrlang, Volmerni tanlang.